davriy sistema va davriy qonun o'zbekcha to'plamda qirqinchi test ruscha to'plamda esa 39 to'qqizinchi test quyidagi qator bo'ylab metallarning atom radiusi kimyoviy faolligi qanday o'zgaradi debdi. atom radiusi demak davr bo'yicha kamayadi guruh bo'yicha esa atom radiusi ortadi atom radiusi davriy sistemaga e'tibor qaratamiz mis kumush va oltin berilgan mis kumush oltin qatoriga qaraydigan bo'lsak bular guruh bo'yicha pastlab boryapti mana bu ketma ketlikda demak ortadi atom radiuslar. atom radiuslar ortadi degan javoblar ikkita ketyapti hozircha C va D, demak va faolligiga qarashimiz kerak endi faolligi qanday o'zgaradi faolligi uchun bizarga demak metallarning aktivlik qatori bekatif qatori kerak bo'ladi hozir mana shu beketo qatorini ko'rsataman demak mana metallarning aktivlik qatori ushbu qatorga qaraydigan bo'lsak agar mis smob, kumush oltin mana bu ketma ketlikda ushbu ketma ketlikda metallarning aktivligi kamayib boradi demak eng aktiv metal berda yerda litiy turibdi litiydan oltingacha demak metalar aktivligi kamayib boradi demak mis aktivroq metal undan keyin esa kumush passivroq oltin esa kumushdan ham passivroq metal hisoblanadi demak kislotalar bilan reaksiyasidan ham bilib olishingiz mumkin masalan mis nitrat kislota bilan kumush nitrat kislota bilan reaksiyaga kirishsa oltin nitrat kislota bilan kirishmaydi reaksiyaga faqat shox arog'i zar suvi bilan reaksiyaga kirishadi demak a, xossalari bor bir nechta bilib olishimiz mumkin bo'lgan bu aktivligini mana shulardan kelib chiqib ham demak aktivligi kamayadi deb olamiz bunda s javob to'g'ri bo'ladi